Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qadarlik Facebook'taki ve YouTube'daki dünyanın her qaysı joylaridagi qadarli qarindoshlar, Uyg'ur qarindoshlarimiz. Hammalarniki mushu vaqti va buningki vaqti xayrli bo'lsin. Men Abdulaziz Bashto'g'roq, Bidoylar ekranidagi Qur'ondan nazar programmasininki sunğuchisi. Hozirgacha biz Qur'ondan nazardan suhbat qilib 55 qism yani. Bugün 55 qismda sizdan ko'rishib turibmiz. Alhamdulillah, qo'llab, quvvatlab, burun anglamaganlar bo'lsa, yana qaytadan bir anglashga tirishib, burun boshqacha anglab qolganlar bo'lsa, qaytadan diqqat bilan anglashga tirishib kelgan barliq haqsuyar qarindoshlarga biz chin dilimizdan rahmat aytamiz. Assalomu alaykum ustoz, qanday ahvollar, yaxshimi? Aleyküm selam ve rahmetullah. Allah'a şükür. Özlerce adı cimantullama. Bizme Xudoga shukri, Istanbul bag'asiri isib ketadi. Sizning ayoli qandayroq? Bu yer bugün biraz ısıp kaldı herhalde. Endi hozirgacha 55 qism bo'pti ustoz. Men qaysi kuni biroz qarab o'tdim. Ming necha yuz qatimdan ko'rilgan temalar, asosan g'ol temalarni ko'plab ko'ryapti nurg'un qarindoshlarimiz. Meyli yaxshi, meyli yomon bo'lsin, nima bo'lmasin, 55 qism darsni hozirgacha birlikda sunibdimiz. Endi bugun nihoyat nuqtaliq bir mazmun meyli diniga ishonmaydiganlar bo'lmasin, har qanday bir inson o'ziga bir hayotda o'rnak oladigan, hayot rahbar qiladigan amaliy bir narsaniki izlaydi hayotida, o'zining hayotiga bir ma'no qo'shish uchun. Bu yer kelguncha bizmi musulmonlarmi uchun tarixdan buyon bir ergishib ketayotgan bir kitob bormichu. Ba'zilar deydi biz faqat bu Qur'onga ergashsakla yetmaymiz. Qur'onga ergashib mansaqla hayotimizga ma'no topolmaymiz to'liq. Payg'ambar alayhissalomga ergashishimiz kerak. Uning deganlarini hatto vahiy darajasiga ko'tarib, shunday darajada hamda nima qiladi. Hatto ba'zi savol qo'yganlar bor. Agar payg'ambar alayhissalom kelib qolgan bo'lsa hozir, men nimaga, qaysi to'g'riga ergashayman, qanday qilsam ben to'g'ri topa olayman deb savol so'raganlar bor ekan. Necha yil o'qib hamdachu. Ashunga javob topolmaganlar bor ekan. Endi shunday javob topolmay yurgan yoki mushu shumiki deb ikkilanib yurgan odamlar jiq hamdachu. Shunlashqa bu nuqtada Muhammed Aleyhisselam Allah'tan ep kelgan elçilik sübütü bilen Kur'an-ı Kerim'de şu Kur'an arqılıq biz nazar taşlagan vaqtimizda muşu sualga biz qandaq javob bersak to'g'ri bo'ladi. Bugun shuni bir sizdan Qur'ondan nazarlari bilan bir tinglab boqaylik. Qani mana. Assalamu alaikum. Dünyada karşı şeyler ki hürmetli qarindoshlar, hammalarning o'sha vaqt xayrli bo'lsin. Qarindoshimiz Abdulaziz Bashto'g'roq yuqori degandek, biz ko'p, ya'ni 54 qismda 54 mazmunning o'zini xalqimizga kuchimizning yetishicha, iqtidorimizning yetishicha yetkazgan bo'ldik. Bugungi yetkazmoqchi bo'lganimiz hayat rehberimiz nima bo'lishi kerak? Yani bizniki bir qism qarindoshlarimiz, yani ulamo qarindoshlarimiz diniy sohadagi har xil tushunchani berganlari bor. Shuning qarta bizmi mush Qur'oni Karimga asoslanib turib bu sohada bir tushuncha yurish maqsadiga keldik. Yani hayat rehberimiz Muhammed Aleyhisselam'mı, Allah'mı, ya Kur'an'mı degan mushundaq narsalar bor. Mesela onun da nurg'un odamlar buningda ikkilanadi, chunki Allah'mı degan vaqtda Allah bizning hayot rehberimiz degan vaqtning o'zida Allah Taala insonni bevosita yetaklamamdi degan yerga insonning kallasi keladi. Muhammed Aleyhisselam degan vaqtda Muhammed Aleyhisselam hayot rehberimiz desek,
Muhammed Aleyhisselam hayat vaqtida hayat rəhbəri bo'lgan bo'lsa, hozir vafot o'g'li 1400 yil bo'lgan bo'lsa, hozirgi insonlar qanday hayot rəhbəri bo'la oladi? Bo'la olamdi, bo'lamamdi degan bundaq bir narsa keldi. Qur'oni Karim kelgancha degan vaqtida Qur'oni Karim qanday hayot rəhbəri bo'ldi? Buningmi o'zi bizniki xalqimiz bu sohada bir farqliq, ya'ni aniq bir tushuncha berilmaganligi uchun olimlar tarafdan bu sohada biroz ikkilanish ishlari mavjud. Onun uchun biz bugun mush sohada to'xtalamiz. Zodi bizniki hayot rahbarimiz nima? Yani Allahmı, payg'ambarmi yoki Qur'onmi degan bir narsa o'tirib chiqdi hozir. Xudoyim bo'lsa, yani shuni o'zi oydinlashtiramiz. Estaizu billah. Mushu Sura Baqarning 5'ida Allah Taala Qur'oni Karimda yani Elif Lam Mim zalikel kitabu la rayba fihi hudal lil muttaqin degan oyatlar bilan bizga nurg'ulg'an narsani bayon qildi. Ya'ni bu yerda Alloh taolo shunday deydiki, o'zi tushirgan kitobni, ya'ni Qur'oni Karimni muttaqilar uchun, ya'ni to'g'ri ish qilgan insonlar uchun, muttaqi degan xatolikdan saqlanuvchilar uchun degan bo'ldi. Xatolikdan saqlangan odamlar to'g'ri ish qilgan insonlar bo'ldi degan gap. Bir inson to'g'ri ish qilsam bo'ldi desa, u odam o'ziga nemini yetakchi qilgan vaqtida, nemini o'ziga rahbar qilgan vaqtida, u odam to'g'ri ish qila oladi degan vaqtida Allohning kitobi, Qur'oni Karimning o'zini o'ziga yetakchi qilgan vaqtida u odamchi xatolashmaydi degan gap. Yani to'g'ri ishni qila oladi degan gap. Yani demakchi bo'lgan nima degan vaqtida o'zining yetakchisi, rahbari Qur'oni Karim bo'lgan insonlar xatolashmaydi degan ma'no chiqadi degan gap. Yani bu Adem Aleyhisselam'ın zamanısıdırmı? Allah Teala şu Adem Aleyhisselam'a tushgan kitap tushirmoqchi bo'lgan vaqtida keltirgan bir o'zi voqealikni bayon qildi. Sura Baqarniki 38-39 oyatlarda Qul nahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun vellezina kafaru ve keddebu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun deb ikki sinfni aniq oydinlashtirdi. Sizlar uni u yerdan yani o jannatni yani bog'chidan chiqib ketinglar. Agar sizlarga mendan hidoyat kelsa, kimki men evetken hidoyatga ergashsa, u qo'rqib qayg'urmaydi. Ve onun ishonmagan, o mening oyatlarimni yolg'onga chiqargan insonlar cehennemdeki ehli bo'ladi. Ular o cehennemde mangu qoladi degan shu ikki nuqtaga Alloh taolo xulosalaydi. Yani u yerdagi narsa nima degan vaqtida mendan kelgan hidoyat degandan iborat Adem Aleyhisselam'a kelgan o'zi kitobni ko'rsatdi. Yani Adem Aleyhisselam'a kitap berganligi uchun Adem Aleyhisselam dunyodagi birinchi o'zi nabiy payg'ambar bo'lib hisoblanadi. Ve Adem Aleyhisselam'a şu kitapga qarab ish qilish, halol haromni şu kitobdan tepish, yaxshi yomonni şu kitobdan tepish, so'zlagan vaqtim qanday gaplarni qilish, yani g'aybat shikoyatniki to'g'ri xatoligi degan o'xshash, yani so'zniki qanday so'z xato, qanday so'z to'g'ri ekanligini shu qulga berilgan kitobga qarab turib, ashuni tepib, to'g'ri gaplarni qilish, xato gaplarni qilmaslik deganga o'xshash shundaq narsani ko'rsatdi. Yani shu qulni kitobga ergashgan vaqtida u Adem Aleyhisselam ve Adem Aleyhisselam'niki arkasından kelgan insonlar shu Adem Aleyhisselam'a kelgan kitobga ergashgan vaqtida nima bo'lmaydi deganda fala xawfun alayhim va lahum yahzanun. Ular qo'rqib qayg'urmaydi ekan. Yani qiyomatda mandaq azob bo'lib ketamanmi, mana shunday bir zulm chekib ketamanmiki, azob chekamanmiki deb hech qanday o'zi qayg'urishga hojat qolmaydi degan gap. U evetilgan hidoyatga ergashmagan, uni yolg'onga chiqargan, uningga ishonmagan insonlar mangu do'zaxning egisi bo'ladi deb Alloh taolo shunday xulosa chiqardi. Demakki nima degan vaqtida Alloh taolo Adem Aleyhisselam'dan tortib, yani insonniki tunji inson deb ataymiz buni ham Qur'oni Karimdagi nima bo'yicha mush tunji insondan tortib toki hozirgachilik, yani qo'limiz Qur'oni Karimga asoslangan vaqtda hozirgachilik
insonlarni nimaga buyurgan degan vaqtida bir sistemaga bo'ysunish, bir qonun, bir prinsipga bo'ysunish orqali yashash. Buning o'zini belgilaylik. Ya'ni biz burun tortib bizniki Osiyoda yashaydigan insonlarniki kallasida insonga bo'ysunib, ya'ni insonga itoat qilib yashash bo'lgan bo'lsa, Allohning nazarida ko'rsa insonga emas, Alloh tushirgan prinsiplarga, qonun prinsiplarga itoat qilib yashash. O qonun prinsipinin oldida hamma odam barobar ekanligini his qilish, bundaq o'zi narsalarni Alloh taolo Qur'oni Karimda insonlarga bayon qilgan. Shuning uchun bu yerda nimani bilib olaymiz degan vaqtida insonlarniki insonlarniki rahbari, ya'ni har bir inson o'ziga yetakchi qiladigan, o'ziga rahbar qiladigan narsa nimaki degan vaqtida Alloh taolo tushirgan qonun prinsipga degan gap. Ya'ni nizomga yani. Ya'ni biz odatda bundaq bir tushuntirsakmi, bir odatda bir tashkilot qursak, tashkilotga bir nizomnoma yozib chiqamiz. Shu yerdagi bilimli odamlar uning bir nizomnoma yozadi. Yozgandan keyin shu tashkilotga a'zo bo'lgan, uni rahbarlik sistemadagi odamning hammasi shu nizomnomaga amal qilish orqali maqdi. O nizomnomada andaq qilsa o'zi bu xatolashgan bo'ldi, o'zi tashkilotdan chiqariladi yoki u tashkilotga ishonmagan bo'ladi yoki tashkilotga xoinlik qilgan bo'ladi. Mandaq qilsa u tashkilotga sodiq ishlagan bo'ladi degandek nurg'ulg'an prinsiplar bo'ladi. Shu prinsip bo'yicha mang'adigan gap, uning ichida mang'an insonlar, harakat qilgan insonlar shu prinsipga amal qilgan bo'lsa, o yilning oxirida bu odam nihoyatda o'z prinsipga, ya'ni tashkilotimizning nizomnomasiga to'liq amal qilib, to'g'ri o'zi ish qildi, andaq mandaq deb uning o'zi madhiya o'qiladi. Ammo uningga amal qilmay, o prinsipni oyg'osti qilib, xohlagancha o'zi undaq qilgan bo'lsa, o vaqtida o prinsipga amal qilmadi qilib, uning o'zini amaldan ep tashlaydigan gap. Jamoat uning o'zini bu to'g'ri ish qilmaydigan odamga deb uningga salbiy ko'z qarash bilan, ya'ni Qur'ondagi nazar bo'yicha aytgan vaqtda la'natga uchirgan odam bo'lib hisoblandi misol. Xuddi shunga o'xshash Alloh taolo dunyoni yaratib, yani Odam alayhissalomni insonni tunji qatim dunyoga paydo qilgandan boshlab inson qanday yo'l menish kerak degan vaqtda insonning qo'liga dunyoda qanday yashash xaritasining o'zini, yashash nizomining o'zini qo'liga tutqiziqliq. Men mush nizom bo'yicha yashaysa, mush nizom bo'yicha yashasang, sen to'g'ri yashagan bo'lsa, to'g'ri yo'l mangan bo'lsa, Muşunun boyunca mangan vaqtda sen ahiretde hech qanday qayg'urmasang bo'ladi. İşin to'g'ri bo'lgandan keyin u oxiratdagi hech qanday o'zi Allohning oldida azob va kazo bo'ladigan bir ish bo'lmaydi. Ammo agar buni aksincha bo'lib, buni ishonmasang, u vaqtda o'zi uni yolg'onga chiqarsang, u vaqtda sizniki ishing chataq bo'ladi deb Alloh taolo shu birinchi odamdan tortib, ya'ni o'zini va atrofidagi insonlarning hammasini qonun bilan idora qilish, ya'ni inson o'zini qonun bilan idora qilishni Alloh taolo tunji insonni boshlagan degan gap. Hamisha bir gapni so'rab olay. Bizda mana tushuncha borchu. Endi xudolik islom dini, shu Muhammad alayhissalom islom dinini akilib, boshqa payg'ambarlar, boshqa elchilar, nabiylar xuddi boshqa bir din kelgandek. Menda bir ko'z qarash bor. Ya'ni islom dini Muhammad alayhissalomdan boshlanadi. Chu? Shu hozir sizning gap qarag'achada bu Odam alayhissalomdan tortib Alloh shu islom dinini shunday boshqa oyatlar bor to'g'rilik hamda. To'g'ri. İslam dinida insonlarga bir hayot nizomi qilib berganligi, buning bir kitobi borligi to'g'ri gap qilyapmiz-ku. Bu shu narsalar oydin bo'lgan chog'da undan keyin biz ba'zi masalalarga texnik to'g'ri qaray olamiz-ku. To'g'ri. Hamda insonniki nimasida o'zi insonlik xarakterida atrofidagi hurmatlik yoki peshqadam yoki bo'lmaydi biroz bir narsa biladigan ashundaq insonlarni hurmatlaydigan va shuningga cho'qinadigan ashundaq bir xarakter bo'lg'achqa Alloh taolo insonni ash xarakterni saqlab qolish uchun, ash xarakterni o'z xato ishlatib qolishdan saqlab qolish uchun sizlar insonga
nim qilmay, o'zi cho'qinmay, Allohniki qonuniga o'zi nim qilinglar. Qonun oldi barobar o'zi yashanglar. Chunki sizlar u atrofingizda kim bo'lishidan qat'iy nazar Allohning dargohida hammang o'xshashli bir inson. Uning soqolining uzun bo'lib qolishi yoki bo'lmay chopinning yangi bo'lib qolishi yo pulning jiqaroq bo'lib qolishi uniki u hech qanday bir o'z ahamiyatli narsa emas. Faqat ahamiyatli narsa Allohning dargohida o'zi mushu Allohning diniga, Alloh tushirgan narsaga eslab to'g'ri mangan odamlar. Ya'ni Qur'oni Karimda bu haqda inna akramakum indallohi atqakum degan oyat bor. Atqakum degan kelimaning o'zimi hozirgi mush oyatning mazmuniga asoslangan vaqtida Allah'ın nima xatolikdan saqlangan insonlar degan gap endi. Allohning dargohida hurmatga sazovar bo'lgan insonlar kim o desa, xatolikdan saqlangan insonlar, ya'ni to'g'ri ish qilgan insonlar degan gap endi. To'g'ri ish qilgan insonlarni o'tganki nemadim dedik buni. Bir odam to'g'ri ish qilsa, uni atrofiga jamoatmi hurmatlaydi, u xalqni ishindi uningga, ammo bu hurmatlash ayrim bir narsa bo'lishi kerak. Onun çoxunuş ayrım bir narsa olur. Çoxunmaslık gerek onunla. O adam to'g'ri ish qilgan adam deyish, o nayeti to'g'ri bir gap. Nima uchun degan vaqtda bir odamniki to'g'ri ish qilganligini e'tirof qilish bu nayet go'zal bir ish. Ammo e'tirof qildim deb uni cho'qinish bu bir cho'ng xatolik. Shuning uchun Qur'oni Karim nima degan vaqtda Alloh taolo kitob tushirishdagi maqsadni bayon qilib bütün özü kainat Allah Teala'nın aldığı bir okşaşlı bir mahsus bolğanga okşaş. Bizniki nazarimizde mesela bütün insanlar özümüzge okşaşlı bir insan, onunki bizden artık bir yeri yok, bizning onunda kam bir yerimiz yok, o bilgeni biz bilinmaydigan, bundaq bir işler yok. Tirishsa hamma adam yani biz bilgeni bilalaydı, qilganni qilalaydı degan bundaq şekilde işiniş ve hareket qilish bu özü Allah Teala yo'l qo'ygan bir prinsiplar. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda biz nurg'un qaytam dedik. Qur'oni Karimning tub maqsadi adolat orqali barobarlikni vujudga chiqarish. Bu Qur'oni Karimning tub maqsadi shu. Ya'ni adolat oldida adil bir adolat oldida bütün insonlar mayli qaysi din, qaysi mazhab, qaysi rangdan bo'lishidan qat'iy nazar u o'zi adolat oldida barobar o'zi nima muomala qilinish lozim. Hammasi inson qatorida muomala qilinish lozim. Hammamiz o'xshash bir maxluq degan qatorida muomala qilinish lozim. Qur'oni Karimning tub maqsadi mana hamma insonning o'zini o'xshash holatda sanashga. Hech bir inson yana bir insondan farqli undaq holatda qilmaslik, uning cho'qinish xarakterida undaq holatda qilmaslikni Alloh taolo yana buyurdi degan gap. Shuning uchun bu yerda rahbarimiz nemiki bizga rahbarlik qildigan, yetakchilik qildigan narsa nemiki degan vaqtida Qur'onga degan gap. Ya'ni bizning hozirgi zamonimizda burungi zamonlarda degan vaqtda Payg'ambar alayhisolamdan burungi zamonlarda u zamonlardagi Tavrat, Injil va Odam alayhisolam qilishilik bo'lgan orliqdagi ilohiy kitoblar hammasi u nima degan vaqtida yana insoniyatniki to'g'ri yo'l menish uchun tushirilgan bir dasturi, rahbari va yetakchisi bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun bu Qur'oni Karimdagi hudallil muttaqin bunga o'xshash o'zi kelimalar Qur'oni Karim nihoyat jiq. Shuningdan men bir qanchalarni keltirdim bu yerda. Ya'ni yig'ib aytgan vaqtida bizniki rahbarimiz Qur'oni Karim yetakchimiz ham Qur'oni Karim ekanligini Qur'on o'zi bizga bayon qilib berdi degan gap. Endi bir qism qarindoshlarimiz so'zlayotdi. Rahbarimiz Muhammad alayhisalom deb so'zlayotdi endi. Bu nurg'un qarindoshlarimiz ashuni anglagan bo'lishi mumkin. Buningmi endi o'sha Muhammad alayhisalom rahbarmi yoki u bir rahbarlik qilingan yoki rahbarlik qilgan bir narsaga ergashgan bir kishimi degan bir narsa keladi bu yerga. Bu haqda Alloh taolo Qur'oni Karimda sura An'amdagi 106dan 107 oyatgacha
İttabi ma yuha ileyke min rabbike la ilahe illa huve ve ariz anil müşrikin ve lev şa'allahu ma eşreku ve ma cealnake aleyhim hafiza ve ma ente aleyhim bivekil degan şu ayetniki birinchi ayetning o'zida sen sana vahiy qilingan narsaga ergash deydi Alloh taolo. Ya'ni payg'ambar alayhissalom o'ziga nemani yetakchi qildi ekan degan vaqtda yetakchi qildigan narsa Alloh taoloning kitobi ekan degan gap. Alloh taoloning kitobini o'ziga yetakchi qilish orqali o kitobda nemani buyurgan bo'lsa, shuni qilish va nemani to'sgan bo'lsa, undan yenishdan iborat buni ijro qilish. Bu payg'ambarga berilgan bir buyruq deydi Qur'oni Karim. Hamda o g'arb davlatlar buni o'ngay tushundi. Nima ish qilgan vaqtda g'arb davlatlarida qonunga bo'ysunish. Qonun oldida mayli bosh ministr olsun, prezident olsun yoki hojatxona tozalagan odam bo'lsin, hammasini haq-huquqlari o'xshash hisoblandi. Qonun oldida hammasi o'xshash inson. Endi o Osiyo tarafida, Arab mamlakatlari taraflarida yoki Afrika taraflarida bo'lsa, u yerda degan vaqtda sallisi yo'g'anga, saqili yo'g'anga itoat qilib o'rgangandan keyin bu yer nima qiladi desa, o Alloh taoloniki itoat qil ma'ningga, ya'ni ma'ningga ergashgin degan so'z ayri qilib qilib, u insonlarning haybisiga ergashadigan, insonlarning oldiga chiqib olgan insonlar ular to'g'ri yo'lga yetaklayotmamdi, uni hech qanday chatig'i yo'q. Mana shundaq o'zi insonga ergashadigan, insonni ilohlashtiradigan bundaq ishlar ko'p bo'lganligi uchun bu yerda biroz tushunish mumkinchiligi biroz qiyin. Nima uchun degan vaqtda kichikdan tortib shu jutcho'nglarga yoki shunday odamlarga itoat qilib, shu o'zi to'g'ri gap qismi to'g'ri, xato gap qismi to'g'ri, shunday o'zi bo'ysunib kelgan bo'lg'achqa, shular degan gapidan chiqolmaydigan bo'lg'achqa, buni o'zi tushunish biroz ular qiyin to'xtaydi. Shuning uchun bu bo'libmi Turkiyadek Saudiya Arabistondek deyli, shunday yerda yoki vatandek O'rta Osiyodek yerda yashayotgan insonlar diktator bir davlatda yashagan bo'lg'achqa, u diktatorni ilohlashtirgandan keyin u yerda qonun prinsip ayr qilib qilib, diktatorga bo'ysunadigan ishlar bo'lgandan keyin shu vaqtda bu to'xtabdi. U vaqtda biz qonunga bo'ysunmay, qonunni ijro qilgan odamga bo'ysundik ekanmiz. Yoki qonunni o'zi ijro qildim deyotgan odamga o ijro qildim qilmadim uni chatig'i yo'q. Ijro qildim deyotgan odamga ergashib ekanmiz deb o'tirib bu yerda shu ishning beshidagi odamlar nima ish qilsa mayli, ashunga ergashadigan, ashunga rostlaydigan ishlar buningdan nihoyatda ko'p. Uning uchun bizniki payg'ambarimiz vafot bo'lib, Abu Bakr, Umar, Osmon, Ali o'zi raziyallohu anhu vafot bo'lgandan keyin bu ish ta'tirsiga menib Umayya sulolasi qurilgan vaqtida hokimiyatdagi insonga itoat qilishdan burunqi shu payg'ambar alayhissalomniki payg'ambar bo'lishdan burunqi holiga qaytgandan keyin bu ishlar andan keyin musulmonlarning ichida shu ishning beshidagi odamlarga, u ishning beshidagi odamlarniki chiqarayotgan narsa to'g'rimi xatomi uning qat'iy nazar podshoga itoat qilish vojib degan bir prinsipni o'tirib qo'yib olib, mana shundaq o'zi nihoyatda Qur'onniki itoat qilish manbasining o'zini o'zgartirib o'tgan. Qur'oni Karimdagi itoat qilish manba nima ekan degan vaqtda shu oyatning mazmuni bilanmi, yana Alloh taolo vahiy qilgan, Alloh taoloning kitobi ekan degan gap. Ya'ni biz itoat qilishda, ya'ni o'zimizga yetakchi qilishda nimani yetakchi qildi ekanmiz, nimani rahbar qildi ekanmiz degan vaqtda Qur'oni Karimni biz hozirgi vaqtda burunqilar hamda burunqi ilohiy kitoblarni o'ziga yetakchi qilgan bo'lsa, hozir biz Qur'oni Karimni o'zimizga yetakchi qilamiz degan gap. Shu vaqtda biz to'g'ri o'zi ish qilgan bo'lamiz, to'g'ri narsani yetakchi qilgan bo'lamiz. Yana Qur'oni Karimda Sura Baqaraning 170-oyatida va iza qila lahum ittabi'u ma anzalallohu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalaw kana aba'uhum la yaqiluna shay'an va la yahtadun degan oyatlar var misal. Yani hozir deganga o'xshash o oldimizdagi insonlar yigit yoshi deymiz, sho'dijan, dodujan deymiz bizniki deymiz bo'yicha yoki mayda shu davlatning beshidagi insonlar deymiz, ashlar o'zi to'g'ri ish qilyapti, xato ish qilyapti, uning hech qanday
ahamiyat bermasdan uning amaliga qarta uning itoat qilish bizda avjag'anligi uchun Qur'oni Karimda bu haqda nima deydi degan vaqtda ularga Allah tushirgan, ya'ni Allah Taala tarafdan tushirilgan narsaga ergishinglar. Ya'ni Qur'oni Karimga biz hozirgi yig'inchoqlab aytgan vaqtda Qur'oni Karimga ergishinglar deyilsa, ular o'zi bel nattabiu ma alfayna alayhi abaana. Biz ota-onamiz ergishib kelgan narsaga ergishimiz. Deb mushunda deydi. Evvelev kana abahum la yaqinu şey'en ve la yehtedun. Ularniki ota-onasi kallasını aqlini ishiltib bakmagan ve to'g'ri yo'lni qabul qilib bakmagan bo'lsa, qandaqmi ular uning ergishidi. Demak, bu yerda nima degan vaqtda har bir inson o'zi menayotgan yo'lni o'z bir qatim kontrol qilish shart degan gap. O oldida gap qilayotgan odamlar to'g'ri gap qilyapti, xato gap qilyapti. Buni o'zining kallasini o'tkazish lozim. Agar kallasini o'tmasa, o adam onunğa kallasini o'tmagan narsaga ishonish shart emas. Chuqum o adam ishonchga ega bo'lgan vaqtida uningdagi nima to'g'ri deb uning ishonish lozim. Bo'lmasa u narsa xato bo'lsa-mu, bu arabcha gap qilyapti, arabcha gap qilgandiki Allohning so'zini deyotgan o'xshaydi deb lekin uning qarg'ilachi ishonish bu nihoyatda xato ham o'zini falokatga so'raydigan bir ish. Shuning uchun bu yerda masala nima degan vaqtda mayli o'zi diniy olimlar olsun, mayli fanni ziyolilar olsun, mayli qandaq bir inson bo'lishini qat'iy nazar, u bir gapni qilgan bo'lsa, u gapning to'g'ri xatoligini o'zini har bir inson o'zi zangsel anglash kerak va uning to'g'ri xatoligiga o'zi baho berish kerak. Baho berib, agar kallasini o'tmasa, u odamga mana tushunmay qoldim yoki meni kallamda o'tmadi, qanday gap deb so'rash lozim qaytadan. Ama so'ramasdan berib lekin o'sha odam o'sha arabcha gap qilayotgandikinlar buning o'zi Allohning so'zini deyotgan o'xshaydi. Kallamda o'tmasam amanna deb lekin uning o'zi ishonib o'tirish bu o'zi bu odamniki to'g'ri yo'lni qabul qilgan bo'lmaydi. Aksincha qarg'ilash cho'qinish, taqlidchi, ya'ni mana shu aytgan vaqt qarg'ilash cho'qingan bundaq odam hisoblandi. Bundaq odamlar Allohniki oldida nijot topadigan insonlar hisoblanmaydi. Nima uchun degan vaqtda qarg'ilaç bir narsaga cho'qinish u odamni hech bir zaman nijotga olmaydi. Ya'ni bu dunyoda u odam hech qanday foydalanmaydi. U dunyoda olmaydi vaqtida degan gap. Yani o'zi Qur'oni Karimda yani Payg'ambar alayhisolamga o'zi Payg'ambar alayhisolamni yetakchi qilsak bo'ladimi degan shu nima qarta bizniki hozirgi diniy olimlarimizni ko'pinchisi mutlaq 99% desakmi xatolashmaydi deymiz hamda shu odamlar bu yerda Qur'oni Karimdagi payg'ambarga itoat qilish haqidagi oyatning o'zini dalil qilish orqali insonlarga xato ma'lumot berayotgan ishlar bor. Mesela Sure Ali İmran'ın 31. ayetinde "Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lakum zunubakum vallahu gafurur rahim" degan o'sha oyatning o'zidimi? Agar siz Allohni yaxshi ko'radigan bo'lsanglar, fattabi'uni menga ergishinglar. Shu vaqtda yuhibbukumullah. Alloh sizlarni yaxshi ko'radi va sizlarni gunohingizni kechiradi. Alloh Günahını keçirgichi mehribon zotdir degan mush oyatning o'zini nim qiladi hamda dalil qildi. Hamda bu oyat bilan yuqorqi oyatni ikkisini selishtirgan vaqtida ittabi ma anzalallohu qalu bal nattabi'u ma albayna ittabi ma yuha ilayka min rabbik degan mush oyatni ikkisini birlashtirgan vaqtida payg'ambar Allohning elchilari nemaga itoat qiladi? Bunun özüne o insanlar birinci kallaga keltiriş lazım. O peygamber bo'lgan kishi Alloh'niki kitobiga, yani Allah tushirgan kitobga o'zi ergishadi. Shu zamonning o'zida uning uchun u Allohning kitobiga ergashgan kishiga ergishish Allohning kitobiga ergishish deb hisoblanadi. Biz buni Nabi, Rasul degan mavzuda nihoyatda yaxshi o'zi so'zlab o'tdik. Misol hozirgi zamondagi bir qism nimalarni misol keltirdik shu vaqtida. Misol bir soqchining o'zini dafshapkini kiyib o'zi bir yo'l soqchisi
ishni boshlagan bo'lsa, ya'ni hukumatniki shu vazifasini, bergan vazifaning o'zini o'tash uchun yo'lga chiqqan bo'lsa, u odam o'zi kaltani ko'tarib o'zi yo'lda bir mashina to'ssa, u mashina mutlaq u soqchining oldida to'xtaydi. Nima uchun degan vaqtda u soqchi dafshab bilan hukumatniki qonunni ijro qilayotgan bir inson bo'lib o'tirib chiqqanligi uchun u qonunni ijro qilayotgan insonga bo'ysunmasa, u qonunga bo'ysunmagan bo'ladi. Shuning uchun u mashina haydab ketayotgan shoför majburan u mashina to'xtatdi va uniki talab qilgan narsalarni ko'rsatdi misol. Xuddi shunga o'xshash bu payg'ambarga itoat qilish degan nima degan vaqtda u payg'ambar Allohniki qonunni ijro qilayotgan bo'lg'achqa u qonunni ijro qilayotgan vaqtda unga itoat qilish Allohning qonuniga itoat qilish u hisoblanadi. Agar uni itoat qilmasa desa Allohning qonuniga itoat qilmagan bo'ladi. Allohning qonuniga itoat qilmaslik nima bo'ldi desa Allohga itoat qilmaslik bo'ladi. Xudo yuqorida soqchiga itoat qilmasa qonunga itoat qilmagan bo'ladi. Qonunga itoat qilmaslik davlatga itoat qilmaganlik bo'lganga o'xshash misol. Shuning uchun bu yerdagi masalani aniq olib olishimiz lozim. Ya'ni biz payg'ambarga itoat qildik degan vaqtning o'zida payg'ambarning o'zi ya'ni elchi bo'lgan kishi u dinni ya'ni elchi bo'lgan ya'ni rasul holatida bir ishni qilgan bo'lsa, bir gapni qilgan bo'lsa, Allohning kitobiga qarta ish qilgan va Allohning kitobini so'zlagan bo'ladi. Bu vaqtning o'zida buni itoat qilmaslik jinoyat hisoblanadi. Ya'ni chunki u Allohniki kitobiga itoat qilmaslikni keltirib chiqargan bo'lganligi uchun. Endi mushu nuqtaga eslab turib, bu bizniki diniy sohadagi insonlar u payg'ambarga itoat qilmasa bo'lmaydi deganni o'zini o'tirib chiqarib, andakin bu payg'ambardan yuzlarcha yil keyin, necha yuz yil keyin hattoki yozilgan, o payg'ambarga zo'rlab tanilgan rivoyatlarning o'zini payg'ambar degan va qilgan ish ko'rsatib kishilarga mushunga o'zi itoat qilsak ham payg'ambarga itoat qilgan bo'lamiz deb payg'ambarlar haqida to'qilgan hikoyalarga itoat qilishga insonlarni misol tashviq qiladi. Bu o'z nihoyatda cho'ng bir xatolik. Chunki o'z zamonida Alloh taolo hech bir zaman payg'ambarga sen qilgan har bir ishingni yezib qoldi deb buyruq qilgan emas. Payg'ambarmi hech bir insonga meniki degan so'zlarim va qilgan ish harakatlarimni yezing deb buyruq bergan emas. Va payg'ambardan 200-300 yil keyin mush payg'ambar haqida yozilgan narsaga iymon keltirmasang bo'lmaydi degan to'g'riliq hech qanday Qur'oni Karimda oyatmi yo'q. Oyat tushirilgan emas. Undaq bo'lgandan keyin hatto uni aksincha o'zlari qo'llari bilan yezib turib, uni Allohning dargohidan degan odamlarning holi voy degan oyatlarni Alloh taolo Qur'oni Karimda natijada bayon qilgan. Mush nuqtani aytgan vaqtida payg'ambarning zamonida Alloh taolo yezishga buyurmagan va payg'ambarmi uni yezing deb buyurmagan va u payg'ambardan keyin ashtaq bir narsa keladi, ashundaq bir hikoyalar yoziladi payg'ambar haqida. U narsaga ishonmasanglar kofir bo'lib ketsa degan bir Qur'oni Karimda hech qanday bir buyruqim bo'lmagan, bundaq bir narsani o'zini o'tirg'i chiqarib, buningga ishonmasak kofir bo'lib ketamiz. Buning o'zini inkor qilganlar o'zi kofir, murtad, murji, zindi, xotin taloq degan bu insonlarni ham hech bir zaman islom, ya'ni musulmonlikdan eg'zishga odam qiynaladi mana shunday aytgan vaqtida. Shu odamlar misol shu 30-40 yil hayotiniki zot asos qismini 5-6 yoshdan boshlab shu Qur'onni o'qishni o'rganishdan boshlab hozirgacha shu Qur'on bilan haplashgan shu insonlarning og'zidan mushunda gaplarning chiqishi odamni hayron qoldirdi. Ya'ni 30-40 yilmi yana bu Qur'onning o'zini boshqa chiqib bo'lmaydigan, uning ichidagi mazmunni tushunib bo'lmaydigan. O 4 tal oyatni bir yerga kelib, u yerdagi nima deydi bu oyatning mazmuni zot nima? Deganning o'zini o'tirib aytib bo'lmagan bo'lsa, demakki u odamlarda hech qanday ilm yo'q demak. Yana Qur'oni Karimda Sura Niso'ning 59-oyatida ya ayyuhallazina amanu atiiulloha va atiiur rasul va ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allohi va rasul in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahiri zalike hayrun ve ahsen ta'vila degan mush oyatning o'zidimi Alloh taolo
sizlar Allohga va Allohniki mushu elchiga itoat qilinglar va sizlarning orangdagi ish egisiga itoat qilinglar. Agar sizlar bir ish talash-tortish chiqib qolsanglar, Allohga va Allohning elchisiga, ya'ni mushu elchiga qaytinglar. Shundaq qilinglar sizlar uchun in kuntum tu'minuna billah. Alloh va oxirat kuniga ishonadigan bo'lsanglar, mushundaq qilinglar nihoyat yaxshi ish va yaxshi o'zi tushuncha deb Alloh taolo bizga mushundaq o'zi nimaning o'zini oyatlarning o'zini keltirdik. Bu nima degan vaqtida bu yerdagi va atiur rasul deganniki o'zi, ya'ni mushu elchiga deganning o'zidan shu elchiniki hayot vaqtidagi ahvolni ko'rsatadi. Ya'ni mushu elchi degan mushu oldingdagi odam, mushu payg'ambar bo'lgan mushu kishining o'ziga siz itoat qilishingiz kerak degan gap hamda shu vaqtning o'zida. Bu elchilik, ya'ni Allohning kitobini yetkazayotgan, Allohning kitobini ijro qilayotgan shu vaqtda ashnaqa itoat qilishingiz lozim degan gap. Hamda elchi o'lib ketgancha degan vaqtda o'lib ketgandimi uning itoat qilsa qiyomat qoyim bo'lishlik degan bunda oyat Qur'oni Karimda mavjud emas. Hattoki elchi o'lib ketgandan keyin uning itoat qilish ham xato. Nima uchun degan vaqtda Alloh taolo shuning uchun va ulil amri minkum deylik. Elchi o'lib ketgandan keyin elchi qilayotgan ishni qo'lg'agan odamgacha itoat qilish insonga farz degan gap. Misol Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lgandan keyin Abu Bakr, Hazrat Abu Bakr o'zi nimaning o'zini Amirul Mu'minin o'tirib chiqqan, mu'minlarniki amir bo'lib o'tirib chiqqan vaqtning o'zida musulmonlar kimga itoat qilgan shu vaqtda? Abu Bakrga itoat qildi. Payg'ambarga itoat qilamiz biz, o sen bo'ldi, nerto deb o sahobalar Abu Bakrning majlisini ishtirib o'tib, o Payg'ambar alayhisalom haqidagi rivoyatni izlab yurmadi. Darhol ular Abu Bakrga bay'at qildi. Abu Bakr o'zi vafot bo'lgandan keyin Hazrat Umarga bay'at qildi. Uningdagi Hazrat Osmon, uningdagi Hazrat Umar, Aliga bay'at qildi. Buning hammasi nimani bildiradi desa, payg'ambar qilayotgan, payg'ambar yetkazayotgan, ijro qilayotgan kitobni, ya'ni Qur'oni Karimni qo'liq olib, shu hokimiyatni men mushuni valla nima qilaman? Boshqurma ya'ni. Boshqurma deb o'tirib chiqqan, xalq uni saylagan bu odamiga itoat qilish ham Allohga itoat qilganlik bo'lganligining o'zini Alloh taolo bu oyatning o'zida bayon qildi. Yerdagi asosiy o'lcham shu Qur'oni Karimga hamda. He. O vakitchi. Yani bu yerdagi narsa nima degan vaqtida payg'ambarning zamonasidami insonlar Qur'oni Karimga itoat qilgan. Payg'ambar vafot bo'lgandan keyin Abu Bakr, Umar, Osmon, Alining zamonasidami desa, ya'ni Qur'onga itoat qilgan bo'ldi degan gap. Bu yerda orliqdagi odamlar desa Qur'onni yetkazishda bir vosita. Qur'onni ijro qilishda bir vosita. Faqatla ammo hech bir zaman u itoat qilishda u kishilarga itoat qilish bu Qur'oni Karimda undaq belgilangan emas. Uning uchun bu yerda payg'ambar vafot bo'lgandan keyin qiyomat qoyim bo'lgach payg'ambarga itoat qilamdiq degan vaqtning o'zida bu Qur'onda undaq bir narsa yo'q. Payg'ambar vafot bo'ldimi? Payg'ambarga tushirilgan kitob deb qoldi bizning qo'limizda. Shu kitobga itoat qilamiz. U maqsad payg'ambarga itoat qilish emas. U ishning egisi bo'lgan, ishning beshiga kelgan odamga itoat qilish emas. Alloh insonga tushirgan qonun, prinsipga itoat qilish. Bu yerdagi masala bu. Uning uchun bu yerda biz davomli o'zi Qur'onga itoat qilgan, Qur'onga itoat qilsak, udullab Allohga itoat qilgan bo'lamiz degan gap. Yana shu Sura Fatihada mecaq Allah bizni hidoyat qilsin. To'g'ri yo'lga hidoyat qilgin deyishdiki, mishadiki har bir namozimizda o'qishimiz sababmi shu deslamdi. Ha, albatta. Shuning uchun bu payg'ambarga itoat qilganligimizni namoyon qilish uchun payg'ambar haqida maxsus bir rivoyatlarni o'ydirib kelib, meni mushni payg'ambar degan, mushni payg'ambar qilgan deb o'tirib, uning agishish o bir jinoyat hisoblanadi. Chunki u birinchidan payg'ambarning qilganligi deganligi aniq bo'lmagan bir narsa. Ikkinchidan u payg'ambarning qilgan ishi shu zamon va shu makonga mansub ishlar. Misol
Agar Hı. payg'ambar hozirgi zamonda bo'lgan bo'lsa qanday bo'ladi? Payg'ambar alayhissalom misol hozirgi zamonda bo'lgan bo'lsa, ya'ni shu 1400 yil burungi gaplarni qilib o'ltirgan bo'ladimi yoki hozirgi zamonga loyiq gaplarni va ish harakatlarni qilgan bo'ladimi deganni o'ylagan vaqtida hamma narsa aniq bo'ldi. Ya'ni o payg'ambar hech bir zaman u 1400 yil burungi gaplarni qilib, 1400 yil burungi ishlarni qilib, shu vaqtda qalqon o'qiyonlar bilan urush chiqib yurmagan bo'ladi. Hozirgi zamonda bo'lsa, hozirgi zamonda eng zamonaviy qurollarni yasatgan bo'ladi va payg'ambar bo'lgan, payg'ambar o'zi yashagan davlat hozirgi zamonda hayot bo'lsa, eng ilg'or, eng madaniy bir davlat bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima degan vaqtda o biz payg'ambarga itoat qilib deb o'tirib, o payg'ambar haqida to'qilgan rivoyatlarga, hikoyalarga itoat qilamiz deyishimiz tamoman o'zi bir ahmoqonlik ham o'zi payg'ambarga zulm qilganlik. Payg'ambarga zulm O qilganlik, Allohga zulm qilganlik, Allohning diniga zulm qilganlik. Chunki Hı. Alloh taolo tushunmagan, Alloh taolo kitobda yozmagan narsaning o'zini din qilib olish Allohga, Allohning Hı. diniga va Allohning payg'ambarlariga zulm qilganlikdan iborat. Shuning uchun biz bu masalada nihoyatda jiq izlashimiz lozim. Mushtaharik oyatning hammasini bir yerga akilib, bir tal oyatni tutib lekin uning o'zini payg'ambarga itoat qil desa, men payg'ambarga itoat qil debdi-ku demasdan, u vaqtda payg'ambar nimaga itoat qilgan deganni o'rganishimiz lozim. Şu Payg'ambar bir nimaga yerde ergashgan deganni tepishimiz lozim Qur'ondan. Shu vaqtda sen payg'ambarga Hı. ergash degan bo'lsa, payg'ambar nimaga ergashgan deganni topgan vaqtida u bizniki nimiz o'ng'ayli chiqadi. Hı hı. To'g'ri. Bu yerda sizlar dedilar Qur'oni Karimning ichida hech qanday bir yerda hadislarga iymon deb hech qanday bir nima yo'q hamda-chu. Iymonning sharti yo'q. Hatto bular 6 iymon deb turib oladi, shu 6 iymonning ichidami hadisga iymon deb bir gap yo'q yerda. Şoňalyky eger biz paýgamber dep könep galygyla, aşy ayetninki tekstiga garasa, şeýle tutuldy hemde-çü. Ýa-da Resul dep kelgen bolsa, o bir şu Allah'ın kitabından başka bir näse ekemegdi gitdi şu. Hatta Zuhruf suresining 43-nji aýetinde naýat iniq deglik. Hatta ma nimende ma Ali İmran suresininki 103-nji aýetinde mi degligimiz? Wa'tasimu bihablillah depçi. Yani Allah'ınki agamçısı nim bolady hemde? Peýgamberdinki ekegen şu Resulullah'ın bizge ýetkizgen Kur'an-ı Kerim boldy. Şuldam ya? Doğru. Onunki resul boluş, elçi boluş, aýna şereplik insan boluş nimesi nima? O inamly bergen näse nime? Şu Kur'an-ı Kerim hemde şu. Doğru. Kur'anyň buyrugallary. Ana Allah'nyň buyrugallary. Nurgun özü braderler şu bizelki peygamberge şu zamandaki insanlarını erişen degen elçige. Yani ama hazırki zamanda onunla özü o şu zamandaki eğer değilgen takdirde peygamber şu elçi şu vaqtda degen söz bolgan takdirde mi o sözneki hazırki zamanga muvafiqlaştırganlığı tatbiqlangan kısmı bolmasa onu erişki bolmaydı desek bu peygamberin inkar kıldı deydi misal. Bunda qılık təturda misal onu adətdə məşhur bir dövlətniki prezidentini bir misal qalsaqmı? Öz vaxtında Mustafa Kemal'ın zamanında Türkiye'ni misal qalsaq, Mustafa Kemal'ın zamanında anayasak deyimiz asas kanun şu vaxt tüzelgen. Mustafa Kemal onun özünü şu zamandaki ahval qarta, işki taşqi vaziyet qarta icra qilgan bolsa, hazır Tayyip Erdoğan şunu aynen icra qilatamdı yoki hazır Tayyip Erdoğan amaliy ahvolga yana davlatning ichki tashqi vaziyati qarta ijro qilatamdi. Buning o'zini tushunishimiz lozim. Ya'ni buningga asoslangan vaqtda bir payg'ambar masalan Odam alayhissalom o'zining zamonida Allohning o'sha kitobini, ya'ni Odam alayhissalom tushgan kitob o'sha Qur'oni Karimniki asl nusxasi misol. Shu o'z zamonidagi sharoit qarta ijro qilgan bo'lsa, oxirgi payg'ambar bo'lgan payg'ambar alayhissalom qanday qilgan desa o'ziniki zamonidagi ahvol qarta ijro qilgan. Ya'ni undan biz nimani xulosalay olamiz degan vaqtda bizmi bu Qur'oni Karimni hozirgi zamonga loyiq tushunish va hozirgi zamonga loyiq ijro qilish bu bizning vazifamizga degan gap hamda.
Şu vaqtda o'zi o payg'ambarning tutgan yo'lini tutgan bo'lamiz degan gap. U yerdagi va fi rasulillahi uswatun hasanatun degan bir oyat bor. Hı. Laqad şu Sura Ahzab'niki 21-22 oyatida laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha vel yawmil ahir degan mush oyatning o'zida payg'ambarga sizlar uchun payg'ambarda o'zi nurg'ulg'an o'zi yaxshi bir usva, bir o'zi ulgulik bir narsalar bor desa, hamma ishda payg'ambar bizga ulgu deyapti. Bu Yedik yerdagi negizme narsa Resul degan bu. vaqtda bu oxirdagi narsa liman kana yarjullaha vel yawmil ahir degan oyat bor. Uning o'zini birga o'qish kerak. Liman kana yarjullaha Allah'niki razılığını irade kılıdığan, ümit kılıdığan ve ahiretini ümit kılıdığan insanlar için bu Allah'niki elçiside nurgulluğun özü nimeler var. Ülgülük bir nesler var deydi. Ahirisi velemma re'el mu'minunel ehzabe degen şu ayetini hemmisini şu 5. okup kelgen vaxtda yani Kur'an-ı Kerim'de umumen hulaslığa vaxtda Allah'ın peygamberlerdeki insanlar boğan özü nime? Öz ülgülük hususiyetli nemi dese ülgülük hususiyet Allah'ın peygamberleri Allah'ın kitabı kandak esilgan bolsa şundak esiliş ve Allah'ınki yani cemiyet buluvatkan işlerini özününki söz hareketinden başlap cemiyet buluvatkan iş hareketlerini söz hareketlerinin hemmisini Allah'ın kitabı kandak tetbikilgan bolsa şundak tetbiklaş bu özü Allah'ınki peygamberlerden ögünüş tigişlik bir hususiyet deyen gap. Biz eğer Allah'ın peygamberlerine okşaş, Allah'ın kitabı çin esilip, cemiyetimiz bulatkan, özümüzde ve cemiyet bulatkan söz hareketlerini Allah'ın kitabı doğru tetbiklayalga vaxtida Allah'ın peygamberleri yetken neticeye, nicatlıkka bizim yete alayımız deyen gap. Bunun çıkıdığan hulası mı şu oldu demdi. Hem de nurgun insanlar eğer özde peygamber hidayet nime Kur'an'ın özünü şerilep vermegen bolsa biz kandak şerileydik, kandak düşündük, peygamber özünü onu bir narsani qilib bizga ulgu bunda o'gitib qo'ymagan bo'lsa, ko'rsatib qo'ymagan bo'lsa, biz qandaq uning o'zini bila olaydik degan mana shunday nurg'ulg'an hikoyalar bor. Bu hikoyaning hech qandaq o'zi uniki keragimi yo'q bizga. Nima uchun degan vaqtda agar shu narsalar hammasi keyingi ummatlarga kerak bo'lgan bo'lsa, uni Alloh taolo o payg'ambarga ma qilgan ishini yezib qoldirib qo'y. Yoki Alloh taolo vahiy qilish orqali uni yozdirgan bo'ladi yoki yezib qoldirib qo'y degan buyruqni bergan bo'ladi. Yoki olmaydi keyin mushundaq bir narsa yozilgan taqdirda ashuni ishoninglar, ishonmasanglar bo'lmaydi degan bir buyruqni qoldirib qo'ygan bo'ladi. Birinchidan bu. Ikkinchidan Qur'oni Karimda hech bir yerda insonlar tushunolmag'idek yana o'zi bir arabchani yaxshi biladigan, arab grammatikasini yaxshi biladigan bir ehli ilm qatarda bo'lgan insonlar tushunolmag'idek darajada hech qanday bir muğlaq bir yeri yo'q Qur'oni Karimniki. Onun uchun o payg'ambarga nisbat berilgan, payg'ambarga zo'lab terilgan o rivoyat hikoyalarning o'zini bu Qur'oni Karimning shar'isi aşı bo'lmasa biz uni tushunolmaydik degan bundaq bir narsalar, bundaq gaplarni qilish bu Allohniki kitobiga Alloh taolo Fussilat oyati millatning hakimin xabir degan o'zi bu nimasiga oyatga zid keladigan bundaq gaplarni qilish bizga to'g'ri kelmaydi. Chunki Qur'oni Karimning tafsili bayon qilish ve bazı bir ayetler sel mujmal bo'lgan bo'lsa, uni boshqa yerda bayon qilish bu Alloh taolo o'zi ustiga olgan bir masala. Agar uni bir inson tarafidan o Alloh taoloning oyatlari bayon qilingan taqdirda nim bo'ladi desa, Alloh taolo uni bayon qilib Allah ta'budu illalloh deb nimqana Sura Hud'ning 2-oyatida. O nim bo'ladi desa, agar boshqa bir insonniki
bergen tabirini yoki tushunchasining o'zini Qur'onning mush oyati mushtaq deb Qur'ondagi tushunchaga uyg'un kelmaydigan bir tushunchaning o'zini bergan bo'lsa, u vaqtda uningga itoat qilgan insonlar Allohning g'ayriga, ya'ni Allohdan boshqa bir narsaga itoat qilib qolgan bo'lganligini Alloh taolo bu Qur'oni Karimda bunday bayon qildi. Shuning uchun biz qanday qilishimiz kerak degan vaqtda Qur'oni Karimda bir oyatni biz tushunolmagan bo'lsak, shuni tushuntiradigan boshqa yerdagi oyatlarni topishimiz lozim. Ama Qur'oni Karim tafsili bayon qilish haqidagi bu prinsiplar hech bir zaman boshqa yerdan izlashga hech qanday hojat yo'q. Misol, buni men shu Qur'oni Karimni tushunish haqidagi mazmunni so'zlagandim. Bu Sura Baqarniki nemisini misol olsak bo'ladi. Alif lam mim zalikel kitabu la rayba fihi hudal lil muttaqin ellezina yu'minuna bil g'aybi ve yuqimuna salata ve mimma razaqnahum yunfiqun degan bu oyatning o'zida muttaqilar uchun, yani xatolikdan saqlanaman degan insonlar uchun Qur'oni Karim nima bo'ldi degan vaqtda yetakchi bo'lishda hech qanday shak yo'q deydi Alloh taolo. Hem muttaqilar uchun deb bo'lib ellezina yu'minuna bil g'ayb deb musha 4-5 turlik odamniki xil insonlarniki ne bayon qiladi endi. Allohning g'ayb qilishadigan ve yuqimuna salat ve salatning o'zini iqoma qiladigan, ya'ni o'zi kishilar bilan hamkorlikni o'zini iqoma barpo qiladigan ve biz bergan rizqni o'zi Alloh ko'rsatgan yo'l bo'yicha xashlaydigan ve biz sana tushirgan ve senden ilgirki payg'ambarlarga tushirgan kitoblarga ishonadigan, oxiratga ishonadigan ve ishonchisiga jazm qiladigan mushu odamlar uchun, mushu odamlarniki o'zi xatolikdan, ya'ni saqlanish uchun Qur'oni Karimdagi hidoyat, ya'ni yetakchi bo'lishida, rahbar bo'lishida nima yo'q deydi Alloh taolo, shak yo'q deydi. Ya'ni bir odam Allohga ishonma, Allohga ishonish niyatim bor desa, u vaqtda u odam Allohga ishonish uchun u mollamni qashiq o'rib, u iymon to'g'ri yozilgan kitoblarni ko'rib, bunda qilish hech qanday hojat yo'q degan gap. O qanday qilish kerak degan vaqtda Qur'oni Karimda Alloh taolo o'zini bayon qilgan oyatlar bor. Mushundaq mush shaklda ishonsang, menga to'g'ri ishongan bo'lsa deb biz ko'rsatgan yeri bor. Shu bo'yicha ishongan vaqtda Alloh taologa biz to'g'ri ishongan bo'lamiz. Ammo o aqida kitoblarga qarab bu yerda Alloh taolo arshining ustidamiz ya arshining ustida emas, arshining o'zini istavla, u yerda o'zi arshining o'zini arshga ega bo'ldi, arshni ishg'ol qildi. O boshqa birisniki arshiga u Alloh taolo uni hujum qilib yurib ishg'ol qilgan bo'lib u yerda ashundaq o'z man etgan narsalarga ishonish orqali u yerda hech qanday iymon degan narsani keltirishga mumkin bo'lmaydi misol. Shuning uchun bu yerlik narsa nima desa, payg'ambarga ishonish bo'lsin, Allohga ishonish bo'lsin, kitobga ishonish bo'lsin, oxiratga ishonish bo'lsin, farishtalarga ishonish bo'lsin, mush ishonishning hammasini Qur'oni Karim qarab turib ishongan vaqtda u odam nima qila oladi desa, xato ishonishdan o'zini saqlay oladi deydi. Alloh taolo Qur'oni Karim shu odamga shu ishonishda to'g'ri bir yetakchi bo'la oladi, ya'ni to'g'ri ishonishga apara oladi degan gap bu. Biz boshqa bir kitob qarash orqali biz Allohning kitobiga to'g'ri bir ishonchga hech bir zaman yeta olmaymiz degan gap. Uning uchun bu aqida kitoblarida ko'pinchilari bu yer Qur'oni Karimga zid keladigan nurg'un yerlari bor. Uning uchun biz o'zi bu aqida kitoblariga ishonish orqali musulmon bo'la olmaymiz. Zaten musulmon bo'lamoqlik musulmon bo'lanmaganligi uchun hozirgi zamondagi zulm, shundaq o'z narsalarni tortishimizning tub sababi mana shu yerdan keldi misol. Shuning uchun bizniki rahbarimiz, ya'ni bizniki mana shu hayot dunyoda biz har bir insonniki o'ziga yetakchi va rahbar qiladigan narsa nima degan vaqtda Allohning kitobi degan gap. Biz Allohning kitobini rahbar qilgan vaqtda payg'ambarmi o'ziga Allohning kitobini rahbar qilgan, udullab payg'ambar suv ichgan buloqdan biz udullab o'zi shu buloqdan suv ichgan bo'lamiz. Hech bir zaman ikkinchi qo'l, uchinchi qo'l yerdan o'zi suv ichgan bo'lmaymiz. Bütün payg'ambarlar zodi Allohning hidoyatini, Allohning kitobidan o'rganishga chaqirgan. Payg'ambar alayhisalom shunga o'xshash shu Allohning kitobidan o'zi o'rganishga chaqirgan. Buning uchun biz udullabla o'zi Allohning kitobini o'rgangan vaqtimizda hech qanday o'z xatolashmaymiz. Ham o'zi Alloh ko'rsatgan shaklda o'rgangan bo'lamiz. U vaqtda
o'zi o'rgangan va ishongan narsamizda hech qanday xatolik bo'lmaydi degan gap. Şuna bu yerda Allohning kitobiga udul o'zi nima qilish, har narsani Allohning kitobidan udul o'rganish, u yerdan orliqqa hech bir insonni, ya'ni o'zi molla bo'lsin yoki bo'lmaydi o'zi hech qanday yoki payg'ambar bo'lsin, hech birisining o'zini qistirishga hech qanday hojat yo'q degan gap. Ya'ni Qur'oni Karim qo'limizda bor ekan, zodi Qur'oni Karimdan udul uni o'rganishga bizga imkon bor degan gap. Agar imkon bo'lmasa, bir odam deb bersa, u vaqtda u deb berganligi orqali o'zi o'rgansak u bo'ldi. Va lekin bizga hozir hamma narsa tarjima qilindi, qilingandan keyin buni udullab berib o'rganish imkonimiz tamoman bor. Agar ba'zi yerlar kallamizni o'tmasa, uni o'zi biladigan odamlardan so'rash orqali kallamizni o'tkazish o'zimizniki vazifasi, ya'ni. Shuning uchun bu yerda Allah bilan o'zi Allohning kitobining orasiga boshqa bir narsani qo'shib, undan keyin uning o'zini dinni ikki boshliq qilib, Allohning dini bir din, payg'ambarning dini yana bir din, Allohning kitobi, payg'ambarning sunnati deb dinni o'zi Allohning dinini ikki boshliq qilishning o'zi butunlay xato. Bu o'zi bu odamlar Allohdan Alloh bilan Allohning payg'ambarini arvat deb shikoyat qildi o'tganlarda. Asli arvatgan odamlar shu o'zi. U qanday degan vaqtda Allohning kitobini ayrim qo'yib qo'ydi, Allohning payg'ambariga nisbat berilgan hikoya cho'chaklarning o'zini ayrim bir din qilib, undan keyin o'zi dinni ikkiga parchalab, payg'ambarni bir iloh qilib u yerda uning bir dini bor qilib, undan keyin o'sha dinni shunday o'zi vayron qilib. Uning uchun bu yerda nima degan vaqtda Allah bir, Allah'ın dini hem bir, o dini itikat kılan bütün insanlar udullab şu Allah'ın dini itikat kılış lazım. Peygamberler de bunun dahil yani. Emdalығы xaqda bular 30-40 yıl bu qarindoshlarimiz Xudoyligi hayotini şu Qur'ondan boshqa bir vahiy bor, Qur'ondan boshqa bir kitob berilgan degan shu narsani kuchlantirish uchun Qur'onga parallel bir kitob zodi bor debchi. Ömrünü şununla atığandaklam men ko'ryapman shu oddiy meni o'qimagan odam deydi, men bu madrasa tarbiyasi ko'rmabdi ekanman. Endi o'zlari ko'rabdi ekanlar u ko'rgan madrasani masalanchi. Men ashunda bir nimaga kelib qoldim hozirchi. Endi men boshqalar shu narsaga kelsin degan bir nimam yo'q. Bu bexatarlik bir tuyg'ucha hamdichi. Allah Emlerlik Zuhruf Suresi'nin 43. ayeti mi? Yılıkı seninki 10 kulunda şah damarından kesittik. Eğer üzerinden nime bir narsa ketip koygan bolsan bunun için. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَاهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ diyen ayet var ya. Bu ayet bilen ola nima qilayotgan bu qarindoshlarimiz da'vo qilayotgan boshqa bir ayet yani o o'zining vama yantiqu bi hava mı? وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Şu ayet ne? Hata şunu değil mi? Şu mayalım bir ayet başlam ya. Bu iki ayeti birleştirip düşüngen vaktida onundaki en doğru hükümge erişeliydi. Yani anda kılmaklı da. O وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى diyen ayetin özümü adette. O elçi, ayet devamlı elçi. O adet bir adam emas. O elçi bir elçilik qilayotgan vaqtda, rasululuk vazifasini ado qilayotgan vaqtda u Alloh tushirgan vahiydan boshqa narsa so'zlamaydi degan gap. To'g'ri. U yerda berib o elchini so'zlagan shu rivoyatning hammasi Alloh taolo ko'rsatgan narsa shu. Demakki u rivoyatlimi vahiy degan yerga olib buning o'zini nima qilish u butunlay xato bir narsa. Chunki u agar vahiy bo'lsa, nima uchun 200-300 yil keyin yozilib qoladi u narsa? Misol,
vahiy deganning o'zini shu naq maydonda yozilgan gap, bu raviysi bo'lmaydi ki. Mesela Kur'an-ı Kerim Sure Fatiha'nın raviysi var mı? Sure Bakara'nın raviysi var mı misal? Yok. Bu Peygamber şu sen düşken hemen derhal yezip üzü. Keçi he, düşken bolsa keçide etrafında Adem bo'lgan hı, vaqtida odamlar yozgan bo'lsa, u hı. odam yo'q vaqtida o'zi yezib o'zi qilgan narsa u. Uning uchun bu yerda orliq hech qanday bir o'zi ravi yo'q yani. Ebu Hurayra yo'q bu yerda. Hatta şu gumon gapırdiki, o'sha Qur'onning kam qolgan narsa bor ekan. Bu Allohning vahiylari, bu Qur'onning sirtidan bir vahiy bo'lib, kam qolganlarini ash yerdan to'liqlaydi ekanmiz. Shunga Qur'on tushunish emas ekan. Degandek biz apamidik o tushunchaga. O'zlari shu tushunchaga opirib qo'ydimiz xalqnichi. Doğru. Hatta bu Kur'an kommunistlarning degan gapiga o'xshashlam. Muhammed Aleyhisselam o'zi yozib olgan bu Qur'oni Karimni. Nima farqi bormi-chu bu ishga gapning-chu? Sen tamam boshqalar yozgan, necha yüzyildagi yozgan Muhammed Aleyhisselam nisbat berib yozilgan narsani sen unimi vahiy bumi Allohdan kelgan deb haqqa tanisa, hatta iymonga zo'rlaysa, hatta anda emas Qur'oni Karimda anda demabdi desa, sen uni murtad deb e'lon qilsa, undan keyin murtadning kallasini olsaq bo'ladi deb o'zingning shariati uchun ashida nima qilasan-chu? Shu yerga opirsan bu masalani-chu, shu darajaga. Gijmash bo'lib ketganligida zodi-chu. O müşazir ötkende bir katım aşı doğruluk bir toxtaldık. Bu adamlar 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl okup misal. Yani bu dinni başka açıqanmağa vaqtida onu hem pədazlap, bazı adam deydi, o Qur'an-ı Kerim degan alamet öz ma'nisi bək çunqur. Her bir tal harf üçün öz neçə yıl özü tefsir qismi insan onu öz tügütüp olamıqdək şundaq bir bilim var o yerdə. Dev oturup onu hem A Qaraqının özü 30-40 yıl ayet okugan bolsunmu, onu zadi başka açık bolamaslığı, o adam başka açık boğulmayan bir bilimni arası kirip qalğanlığı üçün aştaq olğan, bolmasa o adamdan alamet bilimcek demek yani. Aslı undaq emas. Bu yerki näsine modası bu 305 varaq kitabının özüne Qur'an-ı Kerimni o'qib bir başqa açıq boğulmayan bir iş yok. Birinçiden. İkinçiden bu adamlar nima uchun shu necha yil, 30-40 yil o'qib yurib, nima uchun boshqa chiqolmaydi degan vaqtda boshqa açıq boğulib bo'lmaydigan holatga akayotgan uning o'zini. O islom dinining ichiga Qur'onni qo'ygan, Qur'on bir tal kitob. Uning to'pisiga 9 tal rivoyat kitoblarini qo'ygan, uningdan keyin fiqhda 5 batman kitobni qo'ygan, aqidada 5 batman kitobni qo'ygan. Moshunday qilib, o Qur'on bir qumluqning orasiga, qumluq tushib ketgan bir tal jinga o'xshash, o qumning ostiga kirib qolgan, o odamning to'pidagi narsalarni aqtirib, ashunday avorchilikda. Bo'lmasa, o narsalarni supurib tashib etib, lekin Qur'onning o'zini tahlil qilgan vaqtida bu inson tushunmagidek, u masalani hal qilolmagidek bir hech qanday narsa yo'q. Misol hozirgichilik bir ish qilib, bir masala bo'lib qolsa, u masalaning o'zini darhol mana javobi Qur'onda manda deyolmasakmi, ashunga bir kun yo bir hafta yo bir oy ketsin, izlansak shu masalaning javobini Qur'oni Karimda topa olamiz. O biz tapolmaganlik Qur'oni Karimda yo'qligidan emas, bizning bilolmaganligimizdan, bizning tapolmaganligimizdan o. Mesela men manda bir tushunchaga kelib qoldim-chu. Mening temisadan bek uzoq masala emas. Bu Qur'on bir zikr deydi-ku. Men kompyuterga soladigan zakira, zikr kartasi bor shunami? Nima karta deymiz-ku? Ichida bir narsa saqlaydigan-chu, datalarni. Sonliq ma'lumotlarni saqlaydigan. Qur'onmi aslida Allah bizga bergan, hamma insonlarga bergan bir aşında bir narsa-chu zikr. Buni faqat Allohning kitobini, payg'ambarlarning ibrat chog'liq insoniyat unutib qolgan degan qaytadan buni esiga solib, shundami? Nima qilgan? Eng oxirida Qur'on orqali Muhammad alayhissalom orqali Qur'onni qo'yib ketib, biz Qur'onni o'qisak, shu narsa esimizga keladigan. Shundami? Doğru. Bu aslida bu ziddiy narsa emas. Aslida shu inson o'qisa anglayalaydı onu. Tushunishga niyat qilsa tushuna oladi. Doğru.
Anda qilmasdan bu yat bir narsadagidek zodi shu o'qimasa zodi diplom, professor, doktorlik unvoni olmiz tushunilmaydigan bir kitob holatiga akilversa, buningki rehberlik nimasi nerede qoladi shu? Mesela ben bir sırttan bina setip alsam, beyaz eşya değilim Türkler. Mesela bir tane kaçıyordığum maşine değilim. Ona bir daha rehberlik kitabı var yendi şu. Hmm. Ben o şunu okusam, onu okumayı işletsem, kulübüsünü besip işletsem işiteleyim. Lekin ben onu okup bir kata kayıt düşünüp etip kısam, şu kadar yaxşı işleteleyim. Aşı bu çıksam şu. Doğru. Şu Kur'an mı? Şu aşında neyse. O mu şu Muhammed Aleyhisselam'ın doğru yolga başlagan bolsa, öz vaqtida Arablarni nijotga erishtirgan bolsa, bizni Uyg'urlarni nijotga erishtirdi. Doğru. Ama bununla biz onunki rehberlik nimesiga biz iman etsak, bununla işensek, Kur'an'a ergeçken adam, Kur'an'a ergeçse bu bulmaydı o. Digen gapni qo'rqmay qila oladigan darajaga apro'yt ekan-da bular. Hmm. Bu Ular zaten o men hamda Moşu o'qiganning o'zi odatda o'qigan kitoblarga o'zi ishonmaydi bo'luvchi. Ishonmagandan keyin u Qur'onga ishonmaydi odatda. Bizni inkorchi deydi. Asli inkor qilgan o'zlari. Qur'onning o'zini inkor qilgan o'zlari bular. Bo'lmasa bu yerda biz hech qanday Qur'ondagi hech narsani inkor qilmadik. Qur'onda bor narsani aynan chiqarib qo'ydik. Agar biz chiqargan narsa o'sha to'g'ri bo'lmay yoki bo'lmay kam bo'lib qolgan bo'lsa, uni to'liqlab chiqarsa, u shu odamning vazifasi u. Agar kam bo'lib qolgan bo'lsa, to'liqlash vazifasi. Bizning oqimizning g'ajash vazifasi emas uniki. Biz uni to'liqlayolmagan bo'lsak, maqsadimiz mushakka chiqibdi. Alloh rozi bo'lsin. Ma qog'inning o'zi mana Allah bilolmabdi-ku, yo topolmabdi-ku, men topdim deb o'tirib chiqasi bo'ldi emasmi? Bu yerda o yana bir odamni haqorat qilish hech qanday hojat yo'q. Özleri Kur'an'da namaz yok, namazda qanday qilish yok, undan keyin rakat sani yok, vaqti yok deydi. Sizlar qopab o vaqtlarini deb bersizlar, uni mohiyatda borkan deb bersizlar, onunla hamda hammasi qarshi chiqqan. Bu ajoyib tatbiqotda. Qur'onni o'qib, Muhammed Aleyhisselam'ın elçiligiga shubha qiladigan bir insonni deb baqsınam shu. Qur'on o'zi uni yetaklaydigan tursa, o'zi to'g'ri yo'lga nima qiladigan tursa, Muhammed Aleyhisselam'ın nima ekanligi, payg'ambar ekanligi, elchi ekanligini ta'kidlaydigan tursa, bu qanday bir gap endi shu. Doğru. Boshqa ina deydigan tayyorlagan mazmunlar bo'lsa ustoz anglayli. Bo'ldi. Hozirgi shu nimaning o'zidami hamda azroq ashnaga kirishib qoldik. Mana bu Al-Haqqa surasining o'zida misol Qur'oni Karimdagi qanday bir kitob ekanligi, uningga agar payg'ambar alayhisalom uningga to'g'ri muomala qilmagan taqdirda u yenidan tug'gan vaqtda uning qanday Alloh taolo bir jazoni qo'llanganligi haqida misol shu 40-oyatdan 40 Al-Haqqa surasiniki 40-oyatidan 47-oyatgacha shu orliqni ko'rsa bilalaydi. İnnehu laqavlu rasulin kerim ve ma huve biqavli şair. O hürmetlik bir elçinin sözü deydi o. O şairin sözü emas. Qalilan ma tu'minun. Azraq mı işenmemsizlar? Valla biqavli kahin. O kahinin sözü emas. Qalilan ma tezekkerun. Kişkini oylanıp bakmamsizlar. Tenzilun min rabbil alemin. O bütün alemlerin Rabbidan düşürülgen bir kitap. Deydi Allah Teala bunu bu dep bulup velev tekavvele aleyna bazal aqavil. O elçi öz yeniden bazı sözlerini to'qib bizning nomimizda to'qgan bo'lsaydi la akhazna minhu bil yamin. Uni biz öz qudratimiz bilan halok qilgan bo'lardik. Summa laqatana minhu alwatin. Bu summa bayon uchun kelgan narsa endi. Qanday halok qildi deganda uning garan tumurini uzib o'tgan bo'lardik shu yerda. Peygamber Aleyhisselam'ın geren tumur üzülüp gidip öldü mü? Ya olmaydı. Normal hayat, normal öz ağırlıkla ölüp gitti mi? Bunu yüzünü tercüme aldı mı?
Peygamber Aleyhisselam'ın geren tumuru üzülüp gidip ölüp ketken bir yeri yok. Demek ki Peygamber Aleyhisselam'ın geren tumuru üzülüp ketmedi mi? Allah Teala tarafından üzüp etilmedi mi? Demek ki Peygamber Aleyhisselam Allah Teala'nınki kitabıga yandap başka narsalarning özünü to'qimganligi mush yerdan chiqib turdi degan gap. Allah Teala nayet qattiq ogohlantiruqliq bu yerda. Yani sizniki geren tumurunu üzüvatimi degan gap endi. Fema lekum minkum min ahadin anhu hacizin. O vaqtda sizlardan hech qanday o Muhammadga orturadigan bir odam bo'lmaydi deydi. Yani hech kim orturolmaydi degan gap. Demek ki bu yerdeki mesele nima degan vaqtda Peygamber Aleyhisselam hayatı boyunca elçilik vazifasini ado qilgan vaqtda Alloh taoloninki kitobini yetkazganligi, uning hech qanday bir narsani aralashtirmaganligi, bu o'zi Peygamber Aleyhisselam hayotini o'qigan vaqtda nihoyat aniq chiqib turdi degan gap. Endi bu yerda hozirgi vaqtcha degan vaqtda, hozirgi vaqtda Peygamber nomida bir narsani to'qib Allah'ınki özü bu kitabı, Allah'ın diniga takavvale, yani aşındaq özü din tuqqan adamlarni, mana mushundan o'zi bayqab olsak bo'ldi. Yani bular Allah'ın diniga boshqa narsalarni to'qib kirdirib, mana bumi o'zi Allah'ın dini, ma'mi o'zi vahiy, qilib qolgan vahiy qilib ko'rsatishning o'zi, mana bu nihoyat cho'ng bir jinoyat degan gap endi. Bu İbrahim Suresi'nin 4. ayeti. Aştoğurluq bilen surayla gittim. İbrahim Suresi'nin 4. ayeti de yani 14. sureninki. Ve ma ersalna min bir resulin illa bi lisani kavmihi li yubeyyine lehum feyuzillullahu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ'u ve huvel azizul hakim degan şu ayetini bir tushuntirib qo'yishlar. Mesela biz doim Peygamber Aleyhisselam'a, Muhammed Aleyhisselam'a özününki tilida, shundaqmi? Arab tilida keldi mesela bu Kur'an-ı Kerim. Endi biz bu hayat rehberini Kur'an-ı Kerim dedik. Biz bunu texnik yaxshi tushunish uchun mushu oyatga asoslangan chog'da o'zimizning Uyg'ur tilida onu tushunishga to'g'ri keladi yoki yetkazganlama arabcha boshqa bir narsani deb o'tirmay albatta oyatning aslini deydi-da. Onun deb qo'yishlarni qilmay, yani shu qavm, yani Uyg'ur, bizim şu bir qavm bu, shunday bir millat. Bizning tilimizda şu haqni Allah nima deb yetkazgan bo'lsa, Muhammad Aleyhisselam nima deb yetkazgan bo'lsa, Qur'on Kerim nima deyilgan bo'lsa, shuni yetkazish bizga farz degan gap, shundaymi? Elbette, elbette. Hem de özümüzün tilde onu yetkizmişsek, o millet onu düşünmeydi de. Düşünmegendeki o vaxtda o mecbur kalımız. Demek bu yerdeki neyse neymi dese, ötkende şu Kur'an doğruluk, Kur'an tercümesi doğruluk toxtalgan vaxtını dedik. Kur'an tercümesi de nurgu yeri doğru tercüm kılıngan. Ama hata kılıngan tercümeden var. O hata kılıngan tercümeni başka tercümelerle seliştiriş arkalık doğru düşünüvağılı bulduğun derecede yerler var endi. Şunun için Kur'an tercümesi 2 tal, 3 tal, andak bir aynı 5-6 tal çıkıysa insanların onun kapıp ketişige hiç kana hacet yok. Çünkü birisi de düşünamğa yani, ikinci birisi de düşünüş arkalık özde bir Kur'an düşünüştü bir mükemmel düşünecek bolalaydı. Cık nesini okuğa vaxtıda. Nurgun özü nemilde misal bulup mu Mehmet Ali Damullah'nınki tercümesine misal kalsak bu Ehl-i Sünnet vel Cemaat'niki yani Kur'an tercümesini kılıp ahırda tırnak içine ep koygan yerler var. Nurgun geldi. Tırnak içinin özü asasen Ehl-i Sünnet vel Cemaat'niki göz karışını aşağı gezip koygan hem de. Eğer şu tırnak içini okumaydıkken mansa o vaxtda nurgun neyse aş Kur'an'daki aynen tercümesi bilen bağlışmanıdı. Bazı yerler doğru bulmagan takdirde mi o doğru bulmagan yerler nayet az sanını egelleydi hem de. Şunun için onunla Enes Hacim'nin tercümesi var misal tırnak içi ammay turib qolgan tercümeler. Yani şundaq tercümeni okugan vaxtda bu adamdagi o'zi yaxshi bir narsa Qur'oni Karimni tushunish mumkinchiligi bor. Şunun için
Mesela hazır Türkçe deyimiz, İngilizce deyimiz, dünyada bütün tilga tercüme kılınıp ketdi bu. Xitayçın bu adette. Şunda olgandan bu her xil bildiğin tillarni kemmisde o'qib ko'rsak, o Qur'oni Karimdagi mazmunlarni tushunolmagan darajada bir narsa mavjud emas. Şoňa öz tilimizde onu tushunish nihoyat muhim. U yerda arabcha uni yodlab kunda o'zi demedi qilib ichib olsakmi, unun hech qanday foydalanmagandan keyin bizga uniki foydasi bo'lmaydi degan gap. Shu sababdan biz mush Qur'ondan nazar degan programmani boshlashdim. İnsanlarni Qur'onning ichidagi mazmundan xabardor qilish birinchi, ikkinchi Qur'oni Karim o'ttirib qo'ygan haqiqatlarni o'rganish, ya'ni ilm fan orqali o'rganish. Millat qarg'ulacha dinga cho'qinishdan qutulish lozim va qarg'ulacha insonlar ergishishdan qutulib, o'zi to'g'ri yo'lni o'zi topa oladigan va o'zi hozirgi dunyoga loyiq odam bo'la oladigan bunday bir holatni o'zini shakllantirish uchun biz bu programmani qilyapmiz. Ammo bizga qarshi chiqayotganligimiz zaten shu nonga berib taqishadigan bo'lgandan keyin bu masalaning oxiri. Şoňa o'zi biroz bu ish jadal bilan bo'lyapti, ammo oxirgi hisobda bular tamoman mag'lub bo'lganligiga ishonchimiz komil. Asıl bir yerde bir yenileniş bir meselesi mi yok. Mesela musabakalaşıp biz başkalarınınki kendi meseleme küzümüz yok. Asla şu hakkını aşkarı kılış biz mi hak dep bilgen, hak dep yetkizilgen uçurunu ortaga aşkarlaş maksatımız var mı şu? Meylemde her xil paranla bulatıda bunun aksı Engelya var. Bugün yeni bir program kutlu qarindoshlarimiz. Yeni anlasam şu. Aşını küçük bırak. Yoldan diye hatta Norvegiyanim çıkardım o keyni güçü. Aşında Kur'ancılar şerli beyda olub diken. Aşağı institut kurulup diken de şu şehirge takap bekipten şu. Bular o kadar bir gumanxo, o kadar hech qanday narsaga ishonmagan insonlarki, u bu yerga kelib bir kichkina surishti qilib, shu oqsizat, shu Angliyadagi bir davlat bormi yo'qmi, biz surishti qilib boqmay turib, gumon bilan lekin bir odamni qarlash orqali uni inovatini to'kib, uni e'tiborsizlashtirib, uni gapi to'g'ri bo'lsa-mi, uning insonlarni ergashmaydigan holatga akilish uchun qilayotgan bir tirishchanlik mana haqiqiy vaqtida. Men o davamlı o'ylaymiz, bu Angliyada, Yevropada bir davlat oqimizda bo'lib, bir ishxona qurib bersa, maoshimizni bersa, hamma narsani qilib bersa, va Qur'on deganni boshqadan tutib turib tadqiq qilib, uning o'zini o xalqimiz texmbek yaxshi foydalanadigan bir holatni shakllantiradigan bo'lardik. Lekin shu sharoitni bermayapti. Bergan bo'lsa-da, u vaqt texmbek yaxshi bo'lib ketgan bo'lardi. Ammo bu odamlar davomli bir odamlar bir haqni yetkizsimi, o bekor yetkizmaydi bular. Bir yerdan andaq foydalanadigan, naf oladigan bo'lg'achqa, bizim bu yerda ishni qilayotgandan keyin bularga bir yerdan naf berdi deb o'ziga o'xshatib bizni shunday o'zi qilayotgan ish. Bo'lmasa nimishqa u bilmay turib, hech qanday dalil isbot yo'q holatda bizga hech bir yerdan bir og'iz undaq gap kelmay turib, misol bu odam hech nima tayanmay turib, bundaq bir gumon bilan bundaq gapni qildi misol. Demakki bu odamlar tarixdan bu yer gumonxo. Abdılıkı gap kısmı delil bilen gap kısmı yaxşı olup demdi şu. Hele bunun merkezden Xitay merkezi halk partikomdan binası digüzgendek biz güçü. Yine de baktı Angliya da baktı, yine de baktı bir başka binası da baktı. Hiç kanı delil yok. Hatta ama Mustafa İslamoğlu şirket kurup durmuş. Dedim benim maaşımı kaysı maaştı şu adam yatkızıptı mesela şu. Şirketimde kaysı kim ortakya benim şirketim güçü. Delilinden gap kalınsa yokap ketdi o adam. Şimdi buyunda baş ayığı yok, delili yok. Yani şundak bir gaplarni qilib da acayip. Bu üzünün nimesini seviyesi tüven düşürüp aldı da. Kodalqı bir patqaq ketip qalan adam qancha qimirlagan siri aşı çükep gitkenге o'xshash.
Yani biz şu o da çöküp ketmeyini bir Kur'an bilen bir nicatlıkka erişili desek hem de. Hmm. Şununla karşı hem de özünün seviyesini düşürüp geplerini kılıvatdı. Yani Hmm. bileyimiz hem de. Hem de İşensen bu o delil hulasıga bilen he? işensen o bir deliller işen Doğru. inkar kılsan o bir deliller inkar kıl dep ayet var Kur'an gelmiş değil mi? Doğru. Hem de hazırkı muşu mezmunga kelsek, biz Hı. yukarıda muşu mezmun, muşu mevzunu başlagan vaqtida bizga yetekçi bo'ladigan narsa, ya'ni bizni yetaklayotgan, biz o'zimizga yetakchi qiladigan, ya'ni Allohni yetakchi qilamiz ekanmiz, Allohning kitobinimi, Allohniki elchilarinimi degan mushu narsalar bor. Mushunga qarata biz endi yuqorqi mazmunlarga asosan bizga bevosita kallamizga ilhom qilish orqali yoki vahiy qilish orqali bizni vahiy nima hidoyat Alloh taolo undaq vahiy nima undaq hidoyat qilmaydiganligi, payg'ambarmi ya'ni Allohning elchilarimi vafot bo'lib ketgandan keyin insonlarni a ishni andoq qil, ma ishni mandoq qil deb deyolmaydiganligi, zaten o'lib ketgan odamniki undaq qilolmaydiganligini hammamiz bilamiz. Ham Endi bizga kelgan, bizni qilib qo'ygan, ham Allohniki qilib qoldirib qo'ygan narsa nima ekan eng oxirgi hisobda Allohning hidoyatidan iborat kitob ekanligining o'zini bu yerda bayon qilgan bo'ldik. Ya'ni Alloh taolo ma sura Al Imronniki 86-oyatida ma Alloh insonlarni qanday hidoyat qiladi? Hidoyat qilish usuli qanday endi? Degan vaqtda Hı. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. Allah bir kafir bo'lib ketgan bir qavmning o'zini, ya'ni iymon keltirgandan keyin kafir bo'lib ketgan bir qavmning o'zini qandoq yana hidoyat qildi? Qandoq hidoyat qildi degan gap endi. Va shahidu anna rasula haqqun. Payg'ambarniki, ya'ni elchiniki haq ekanligiga shohid bo'lib turib, ya'ni shohid bo'lgan bo'lib turib kafir bo'lib ketgan mundaq qavmni Alloh taolo qandoq hidoyat qildi? Va ja'ahumul bayinat va ularga bayinat har narsani bayon qiladigan kitob kelgan turqlig'in deydi Alloh taolo. Bu yerdagi narsa Enik nima degan bu. vaqtda mush oyatning o'zidimi insonlarni hidoyat qiladigan narsa bayinat ekanligini bayon qildi. Bayinat degani hamma narsani bayon qiladigan, hamma narsani bizga tushuntiradigan kitob Qur'oni Karimni o'zini nima qildi. Oxirisida Hı. Alloh taolo vallohu la yahdil qavmaz zolimin. Ba'zi yerda qavmal kafirin degan oyatlar bor misol. Allah zalim qavmlarni, kafir qavmlarni hidoyat qilmaydi. Hidoyat qilmaydi deganning o'zi bir odam kafir bo'lib ketsa, Alloh taolo hidoyat qilmagan insonga deb tushunish xato. Buni qanday tushunish kerak degan vaqtda Allah zalim qavmlarni va kafir qavmlarni Allah o'zi bevosita hidoyat qilmaydi degan gap. U hidoyatni iborat Allohning kitobini u odamga yetkazish orqali uni insonlar hidoyat qildi. Yani payg'ambarning zamonasida payg'ambar uni yetkazish orqali, elchi uni yetkazish orqali hidoyat qilgan bo'lsa, u Allohning kitobi bilan kitobini ko'rsatish orqali hozirgi hozirgi zamonda olimlar uni tarjima qilish orqali insonlarga yetkazib, insonlar uni o'qish orqali Allohning kitobi orqali hidoyat topadiganlikning o'zini bayon qiladi degan gap. Ya'ni bu yerdagi masala nima degan vaqtda Alloh taoloning hech bir yerda odati insonlarniki nimalqi kallasiga ilhom qilish orqali yoki uni tavfiq berish orqali hidoyat qilish usuli Allohda mavjud emas ekanligi bayon qildi bu oyat. Faqat insonlarni hidoyat qilishda kitob tushirish orqali shu kitobga kim ergashsa to'g'ri yo'l topgan bo'lganligi, kim ergashmasa u to'g'ri yo'l topolmagan bo'lganligi haqida Alloh taolo shu sura Baqarniki 35-oyatda shuni bayon qildi. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima ekan degan vaqtda biz bugungi mavzumizda hayot rahbarimiz nima bo'lishi kerak degan mavzu. Shu mavzuga asosan bizning hayot rahbarimiz Allohning kitobi bo'lishi lozim ekanligini o'zini bayon qildi. Qur'oni Karim bizga shuni tushuntiradi yani. Alloh taolo Qur'oni Karimda ham shuni deyapti. Yani her inson
Alloh taolaning kitobiga ergashgan vaqtda u inson o'z to'g'ri yo'lda mangan bo'lganligi. Agar o'zi Alloh taolo tushirgan kitobga ergashmasdan boshqa o kitobni to'liqlamiz deb uningga chapilgan yoki payg'ambarga chapilgan o hikoyalarga ergashish orqali hech bir zamon insonlar to'g'ri yo'lni qabul qilganlik hisoblanmaydiganligini Qur'oni Karim o'zi bayon qildi. Ya'ni shu payg'ambarni rahbar qilamiz deyotgan insonlar hech bir narsani o'ylamay gap qiliqliq. Payg'ambar o'lib ketgan to'ssan qanday uni rahbar qilsa? Bu degani payg'ambarniki nomida, ya'ni payg'ambar qiltimish, debtimish deyilgan rivoyatga ergashish orqali uni rahbar qilamiz degan ma'no chiqadi bu yerda. Alloh taolo bundaq rahbarlikni to'siqliq. U qanday qiladi inson degan vaqtda inson udullab payg'ambarga yetakchi bo'lgan, payg'ambarga rahbar bo'lgan kitobga bevosita ergashishning o'zini Alloh taolo buyurdi degan. Shu vaqtda biz payg'ambarni yetaklagan kitob bizni shu Alloh taolo ko'rsatgan yo'lga yetaklab mang'alaydiganligini bilib olamiz degan. Bugungi o'zi mazmunniki, ya'ni bugungi mavzuniki asosiy mazmuni shu. Bundan biz payg'ambarga inkor qilganlik, payg'ambarni o'ziga haqorat qilganlik bir mazmun chiqmaydi. Aksicha payg'ambarga chaplangan hikoyalarni payg'ambarni jiroqlashtirganligimiz, u payg'ambar undaq qilgan emas deganligimiz kelib chiqadi endi. U payg'ambarga bo'xton chaplanmaganligimiz kelib chiqadi degan gap. Xo'sh, mushu yerda o'zi tugidi bu mavzu bugun. Şu gamlarlık bayatın. Allah razı olsun. Muhammed Salih'in tercümesi iken bayatın Sure İbrahim 34. ayetide kandakla bir peygamberin evetmeydi, yani Resul elçini. Onu biz öz kavmige Allah'ın şeriatini bayan kılış için yübeyyinu. Siz bayatın beyinat edilgi. Ben fakat öz kavminin tili bilen sözleydiğin kılıp übet. Öz kavminin tili. Bizim şu Kur'an-ı Kerim'de yetkizimiz dediklerimiz Uygur tili bilen Uygurlara yetkizişimiz gerek, başkalarına şunda kılışı gerek. Allah halgan adamını gümrah kıldı, halga adam hidayet kıldı depti. O nime hidayet, nim bilen buludu dese, aşı elçi yetkizgen Kur'an bilen buldu. Şunda mı ya? Doğru. Hatta başka bir ayette mesela bunu dep ötken. Bu Arap tili bilen buluşudaki sebep toğra başka bir şerik arlaştıramıyorsan bu dediğin dep Arap tili bilen kegelik doğruluk mu? Burun sizi toxtulup ötken diler. Şoňa hem biz hayat rehberini yaxşı düşünüşümüz üçün çoğum Uygur tilinde anlap, Uygur tilinde düşünüp, Uygur tilinde tefekkür kılıp kılgan vaqtımızda ondan keyin o rehberlik vazifesini yaxşı icra kılgan bolup değil mi? Doğru. Hayatımız. Bu olmasa hem de yüzümüz Uygur turup kaçıydıgan maşininki başka bir tildeki yüzümüz düşemediğin bir tildeki işletiş usulüne düşünemeyen okşaşlam bir iş olur dedi. Tulu hata ötküzüp salımız deyin gibi. Allah razı olsun rahmetliye. Ahmetcan kardeşim başka bir sual ya gibi nesneler bolsa sorsak buludu ustazdan. Yok mu? Ahmetcan yapmayarlar. Tamam. Herhalde olsa bugün neçilik oldu vaktimiz? Bugün nəhayət yaxşı oldu. Bu 1,5 saat kimi 1,5 saatlik oldu, nəhayət yaxşı. Nah, 1,5 saat oldu. Allah razı olsun. Başka bir söz olsa, sizin ahırkı sözlerini Allah ustaz. Bizniki deydigan başqa bir sözümüz yo'q. Yani bizniki dini saat o'qigan yoki bo'lmaydi bizniki
başqa Uyg'ur qarindoshlarimiz bu dinga ishonish yoki uni ergashish masalasida Qur'oni Karim bizga bayon qilgan shaklda Allohniki kitobiga eslish Alloh taolo buyurgan bir yo'l. Yani onundan başka bir narsaga ishonish orqali, ergashish orqali biz to'g'ri yo'lni topolmaydiganligimiz zaten topolmadik bu yo'lning o'zini hozirgacha. Onun uchun bu millatni bu yerda xato yo'ldan chiqarish uchun bu to'g'ri bir narsani o'tirib chiqaraylik deb bu nima qildik. Shuning uchun bu qarindoshlarimizmi bu halqi oldiga kelgan narsaning hammasini din deb eslamasligi lozim. Ya'ni bizning diniy olimlarimizmi bu haqda qattiq diqqat qilish lozim. Ya'ni boshqadan tillash ularning vazifasi emas. Bu uyat degan bir narsa bo'lish lozim bu odamlarcha. Tillash orqali, uni haqorat qilish orqali, haqorat qilganda gunoh bo'lganligini bilib turib, mushishni qilish orqali bu ishni tuzatilolmaydi. Biz deyotgan gapimizda yoki deb kelgan gap so'z harakatlarimizda xatolik bormi yo'qmi, buni faqat Qur'onga selish orqali buni o'zi nima qila olamiz? O'tirib chiqara olamiz. Biz burun xatolikni qilgan bo'lsak, u Qur'oni Karim to'g'ri kelmagan yeri bo'lgan bo'lsa, uning o'zini millatning oldida men shunday burun xato qilib ekanman, maya o'zi to'g'ri emasga desak, sirimiz tushib ketmaydi. Ya'ni u yerda biz o Xudoning oldida o davomli o halqi xatolikning o'zini davomlashtirish bu nihoyatda ig'ir bir jinoyat, xato yo'lda insonlarga yetakchi bo'lish bu Alloh taolo nihoyatda g'azab qiladigan bir narsa. Shuning uchun bu qarindoshlarimiz bunday narsaga diqqat qilish lozim. Bizni tillagan o'rniga biz eslgan Qur'oni Karimga qaytsin, Qur'oni Karimni yaxshilab tadqiq qilsin, u vaqtda keyin o'zi pushaymon qilib qoladi u vaqtda. Bu boyad mandaq ekanda asl deydi. Yani yig'bayqa vaqtda bugungi mushunning o'zida payg'ambarga itoat qilamiz degan so'zning o'zini bir qadam oldiga o'tsin. O'tib payg'ambar nimaga itoat qilgan degan yerga berib baqsin. U vaqtda o'zi masalani tushundi. Yani payg'ambarga itoat qiling deb Qur'oni Karim bo'lgan bo'lsa, payg'ambarni Alloh taolo nimaga itoat qil debdi. Uning o'zini tepib ikkisini shunday biya qo'shgan vaqtda Allah peygamberini sana vahiy qilingan narsaga ergash dedi. Elçinin o'zini. Hem o etrafındaki insonlarni elchiga ergashgan dedi. Elchiga ergashish degan elchi Allah vahiy qilgan narsaga ergashgan bo'lgandan u vahiy qilgan narsaga ergashgan kishiga ergashgan insonlar Allohning vahiysiga ergashgan bo'ladi degan gap bo'ldi. Allohning vahiysiga ergashgan insonchi Allohga itoat qilgan bo'ldi degan bo'ldi. Shuning uchun bu yerning o'zini yaxshi o'zi tushunish lozim. Halqi tushunidek imkon turug'lig'in arabniki ziminda necha yil turib yana shunday gapni qilgan degan odamni ichi siqilgan gap bo'yapti. Shuning uchun halqi biroz o'ylanib gap qilaylik. Bizmi shunday murtad murji deya olmaymiz hozir. Sen Qur'onning mandaq yeriga ishonmabsan, sen qanday kofir desak deymiz. Lekin biz shuni deyishni o'zimizga bir uyat hisoblaymiz. Nima uchun degan vaqtda biz bir insonni tillash uchun o'tirib chiqmadik. İnsanlar qanday qilsak bir to'g'ri narsani o'rgatamiz, to'g'ri narsani ko'rsatamiz deb buning uchun o'tirib chiqdik. Shuning uchun qarindoshlarimiz bundaq yerda biroz sovuqqan bo'lishni umid qilamiz. Va oxiri davona alhamdulillahi robbil alamin. Allah razı olsun. Endi bizningki başka bir maqsadimiz yok. Üzümüzge murt toplaş ya olmasa bir milletin parçalaş yakışın. Bunda bir niyetimiz mi yok? Fakatlam Kur'an'ı kille. Şu Sure Ali İmran'daki 104. ayeti o. Aşağıdama dep koyduk bayatın. Şu Allah'ın ağamsı için esirle şekilde şunu düşünüle. Ayda kısak bir aramızda bek tebrik olup ketkenler. Bir Kur'an'dan ibaret bir ortak bir noktamız bolgandakin şeyde bilişelerimiz mi diyen bir gaye bilen ortaya çıktık. Anda o qarindoshlar bizni to'g'ri tushungaysizlar. Bugünkü 55. son programımız bu yerda yig'ilishadi. İnşallah kishilar qatimliq yangi temalarda, yangi mazmunlarda Qur'ondan nazar selish bilan yine qaytadan yüz görüşki nasip qilsin. Allohning o'ziga omonat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Allah'a emanet olun.